حالا سلام علیکم، شما نازمی درست می؟ سیا سلامت کامران جان، تو نازمی درست می؟ بچه کلانه شدی گشتی می؟ گفتی می چکنم چی؟ مالدیس بچه دارن تو؟ مالدیس حالا جان شما نازمی؟ درست می؟ سیا سلامت، ولی تو نازمی؟ خالی خدا هم دیش شما خالی جان، یک آمین کنید آنه بچه هم کلانه شما شب رو برسم گویم من حافظه کار نگری گریم و ایشان زمین دیگری گردم کار کری گردم همین مامنگی تویام نگردم همین بچه نبوزه بچه دیم همین مامنگی کنی ناف کنم همین بچه گانی ناف گیرم یک از سلام شما خواهر گرم آمدم حال جانم دکتر نازمی؟ درست می؟ سیاه سلامت؟ شدید می؟ شدید سرای تو نازمی؟ پرادکتا همش هست می؟ اون که عمدی باشن میگوید خوب این حال جان؟ همین برای یکسان کرگی آدم های حقش به برای مسافران برای بیماران برای فرزند طلبا فقط دعا کرگید خوب این حال جان؟ بچه باشن دمی سرامی کلان شد السلام علیکم دستان عزیز شامالیتان همه کسا به کنال فریدون روشپای دستان عزیز خلاصان سیاه سلامت ما حرکت کردی سادیم همین دو یتیم ما با حرکت کردی خانی نو و نخمیتی مطلب با نیتوی نیک با دستگیری شما دوستان عزیز حرکت کردی سادیم امروز همین نگه سلامتی همین خالم خبر کردی آمدم از منا یکون کمدیشان باشد کرمیتی هم یکون پرادوکسیون هم باشد کرمیتی هم افته نسیل نکتی آمدم استخوای شما کار کردی سادان گرتم افته من یک دوستان عزیز باری دیگر شرایطشان نشان داده میگذارم انشاءالله دوستان عزیز همین آیده به کی اقسام کند همین کرگی اقسامه خداوندش درگاهش با قبول کرد اجر و ثوابش میتیدن این شرایط خانشان دوستان عزیز من بینیدان حرمت ها بلندشلر از منش خالمن سالخلدن بر حوره آگان کردم پر نفتلار بارمی یخمده پر حوره آگان کردم استاد عزیز اشتب تبریزه میامز کردم من بر حالم در حوره آلب گلیدیب من کردم من اشو بشه شرویش لاره حرمت و بلنچلر بیتت من اشو خرابه دایی اویدی اشب کلیش مختن انشاءالله حرمت و بلنچلر آز آزدن یعنی قولا قولا ترسیز وشه ینگی خرول لیتیان اویلر خدا آلسا بیتت قولا دی تیز آرده وشه ایشان قولا قولا ترسیزدر قولا قولا ترسیزشون نومن کرتلار اکران یزده دربته یخسان مکافات یخساندر دوستلر یخسان کم کب بولمیده هر بر خلینگ احسانلار به مکافات قلمیده و الله شو خلینگ احسانلارن اوز درگاهتا قبول قلب عجر زوابنه بیراد انشاءالله وشه احسان خیان اکو کاپسین بلنگزان الله اوز رازه بلسن بیرگن برلاری الله مین برسن شون چالی قولا قولا ترسیزلر باردیزگه شکر آبنانچلر البته لایک و آبنان بولشتم امیتنمزدر بولمسا حلمت آبنانچلر اونو بر اشاره Üydüyüm kursatıydı sizlerge. Süvet has mı hala? Aa. Ana hanım adı ablan işte bana şişe reytim aç konu canım sana. Perimem benim. Hormat obilanchilar, mana biz harakat qilib turibmiz. Mana shu ikki yetimlarning yangi uylarini tezroq qutqazishga xudo xolisa mana devorlarimiz. Bitayapti mana deraza boshini xudo xolisa bir tarafini sakramiz urib qutqazishga harakat qilib turishibdi. Zafar aka, mana nashu dostimi? Charchamayapsizmi? Yok, çarçam yapmam. Hayırlı işler var, çarçam ayman değil mi? Umumun? Yok. İyi yaşayın. Bir sevap dolu yapsızlar ki, katta sevap dolu yapsızlar. Şunu asma. Ha. Keçe deyin. Ha. Keçe ki, video rolü ki, kubçilik negatif yazışıptı da, uşengi kim zah bir bu sektör ki, John? Kubçilik şanışmaptı, uşengi indi. Mayli o'sha ishonmaganlar bir kun kelib mana shu yerda ishlab ko'rsin, mana shu sharoitda. Ha. Keyin mayli nima deb yozishsa yozishaversin, to'g'rimi? Shu sizga bir kun kelib ishlasa, keyin biladida qanday. Ham tog'ni tagida, ham cho'lda emas aka. Kecha men ham g'isht yo'q edi, kamina qo'yganini, shu bo'lganimga shu sababi ko'rdingiz, nimalar bo'lib ketdi. Ancha ishlarni sala orqaga qolib ketdi sizlar ham. Vahimi uçup kalırız, nama böyle de durma. Tövbe ya, maya. Bana hıdoğuş razı sağ, özümüne gelip iyiyin de halen boşum oraya yaptı. Şunasın, şu
Men hozir soyga o'tib gapiryapman, majbur. Ha. Bo'lmasa quyoshda turib gapirardim, hozir mana soyga o'tib majbur bo'sh aylanadi-da. Shuna boshqa, ha, to'g'ri. U bo'yinlar mana shu mana ko'ring. Ha. Mana quyosh urgan. Qip qizil, ha. O'tganda oxi. O, odamni quyosh nima bo'ladi, ya? O'sha uchun kojini qizil qiladi. Mana hurmatli obilanchilarga. Hmm. Kamina izoh berib bo'lsak, hurmatli obilanchilar, iltimos, bilib bilmasdan turib yozmangizlar. Mayli bir marta kelinglar, keyin mayli nima deb yozsangiz yozaveringizlar. To'g'ri. Bu yerdagi sharoit bilan u yerdagi sharoitda osmondan yer farqi bor. Ha. Lekin shu mana shu qilayotgan ishlarimiz faqat mana shu savob yo'lida, Alloh yo'lida mana shu yetimlarni boshlansizlar. Ajr savoblarni olamiz deb yaxshi niyatlarimiz sizlarni qo'llab-qo'llab turishingiz bo'yicha qilyapmiz. Sizlar borsizlarki, biz bormiz. Mana shu uyda har bittangizni hissalaringiz bor. Albatta to'g'ri. Nima deb yozsangiz haqlaringiz bor. Sizlar ham hissalaringiz bor. Endi bu yerda biz o'yin klubi qilamiz deb kelmaganmiz. Mana shu yetimlarni boshini silab, yangi uyli joyda qilib beramiz, yangi yaxshi niyatlar bilan kelganmiz. Tunda o'sha ishda har nima bo'ladi? Har narsa bo'ladi. Bu ishda har nima bo'ladi? To'g'rimi? To'g'ri. Bir xil odam kasal bo'lib qoladi, bir xil behush bo'lib qoladi. To'g'ri. Bir xil charchagandan uni bo'lib qoladi. To'g'ri. O'sha uchun hurmatli obunachilar, bu narsani to'g'ri tushunasiz deb umidamiz. Zafar aka endi mana shu uy bitayapti mana akajonim. Hozir o'sha strapil bilan cho'plariga hayronman. Sababi cho'plariga xudo xolasa mana deb hayronman aka. Xalq qo'llab, quvvatlab tursa, xudo xolasa bo'ladi, xudo xolasa yordam bersa. Alloh shu hoy bilan yetib qolsam aka. Shu cho'plar strapillariga, reklariga o'ylanib qolyapmanda. Xudo amir xoli Zulfiboyin dedi-ku. Hamunja masalan kasal bevonlar budim tagi borom ham qol qarayim. Masalan dedi tamma oqi. Xuniki xuniklar ufta to'g'ri. Borom boridos tajribik pochta qol qarayim. Xay xudo mana men ham malakun oftob qamish borishdan qol qarosim. Bu xudo qol mana hamma xir chiqay xoli xoli Zulfiboy yordam qilar, mana qay yordam qilan xalq. Tez bo'lmasa xudo qolat. İnşallah. Hay. Xudovan. Hayna kezis. Hani qish bit shudu. Ha. Yana sham bit meshidigi xudo xoda. Xudo xoda. Mash bit mesha xoda inshallah. Mana ayna bit mana kamon xudo xoda. Bit mesha da inshallah mana bit kam pardiga. Ha, endi g'oyibdan yetkizar endi Alloh. Shunchasini qildi endi bu yerga mudolsa mana shu xalqimiz oz-ozdan qo'llab-qo'llab turishsa bo'lib ketar xudo xolasa. Xudo xolasa. Bitta bitta chinor pinor bersa bog'rol tamom bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa sizlar mahallashib qolaman. Hozir aytganimdek boshim og'riyapti, o'shaning hozir o'tirib tavingizni kelmasam bo'lmaydi. Sizlar meni sakchari bo'lsa, qismlardan bo'lsa, ko'rishguncha xayr sog' omonlar deb qolaman. O'zingizga ehtiyot qilinglar. Sog' salomat bo'lib yuringlar. Qachilar bo'ling. Salomat bo'lingiz obunachilar. Loyka, ha, obunachilar mahallashing. Kelgusi qismlarda ko'rishguncha deb. Ha, qay qovlab qo'yadilar tursa-yu, layk deb bosib tursa. Ha, shu qoya. Kanalga obuna bo'lib, layklarni bosib turinglar, hurmatli obunachilar. Eng muhimi o'sha, to'g'rimi aka? To'g'ri. Qovlab qo'yadilar tursa, xudo xolasa. Hammasi bo'ldi, diqqat bo'lma xudo xolasa. Bo'lar, shunchasi bo'ldi-ku, endi bu yoq ham bo'lar, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa bo'ladi. Mayli obunachilar, sog' bo'linglar.